salom bersa, alikni qarz qilib qo'ydik. Mensimasdan kibr bilan kulib qo'ydik. Tuhmat, bo'xton, g'ibat, zino, ribo, riyo bilib bilmay ko'p gunohlar qilib qo'ydik. Birodarlar, biz Xudodan qo'rqmay qo'ydik. Yaqinlarga mehrimiz yo'q, oqibat yo'q. Ota-ona kattalarga qilamiz do'q. Tilimizdan otiladi zaharli o'q. Qiyomat bor, azoblar bor. Xudodan qo'rq. Birodarlar, biz Xudodan qo'rqmay qo'ydik. Omonatni qaytarmaymiz. Qarz olamiz. Qasam ichib olgan qarzdan tez tonamiz. Xudomasmiz. Biz ojizmiz, biz bandamiz. Birov haqqi haromligin ilmay qo'ydik. Birodarlar, biz Xudodan qo'rqmay qo'ydik. To'ng'iz, ilon, hatto itni go'shtin yeymiz. Harom desa yo'q, axir bu shifo deymiz. May harom, qiyomatda nima deymiz? Taqvomiz yo'q, nafsga qarshi yurmay qo'ydik. Qaysi halol, qaysi harom bilmay qo'ydik. Birodarlar, biz Xudodan qo'rqmay qo'ydik. Xotin oila boshqarmish, ko'p pul topib, bozor qilib, ko'cha kezib, ming bir yonib, uyda tovuq qichqirarmish, xo'roz qolib. Erkak bo'lib, mas'uliyatli bo'lmay qo'ydik. Oila boshi, biz Xudodan qo'rqmay qo'ydik. Ayollarchi, begonaga gul yuz bo'ldi. Kalta ko'ylak, tor shimlarda ming yuz bo'ldi. Ota, eri, aka-uka dayuz bo'ldi. Eh, ayollar, hayo nima bilmay qo'ydik. Bo'yni yopiq, uzun ko'ylak kiymay qo'ydik. Boshlar yalang, biz Xudodan qo'rqmay qo'ydik. Nasihatgo'y, aqllilar amali yo'q. Namozxonmiz o'zimizcha, ko'nglimiz to'q. Namozimiz zohiri bor, botini yo'q. Kechalari tahajjudga turmay qo'ydik. Betahorat, biz Xudodan qo'rqmay qo'ydik. Kasallar bor, muhtojlar bor, nachoralar, yetim, yesir, qancha beva bechoralar. To'ylardaku gilam-gilam pul sochilar. Ratti balo, bizlar ihson qilmay qo'ydik. Birodarlar, biz Xudodan qo'rqmay qo'ydik. Ihson qilsak, nomimiz til doston bo'ldi. Hamma bildi, shov-shuv bo'ldi, inson bildi. Oyoq yerda, lekin kibr osmon bo'ldi. Qo'shni muhtoj, yon qo'shnimiz ilmay qo'ydik. Bir kosada qo'shni haqqi bermay qo'ydik. Birodarlar, biz Xudodan qo'rqmay qo'ydik. Dunyo notinch, hamma joyda turli mish-mish, qayda to'fon.